Sen xiyonat qilding. Oilangga xiyonat qilding. O'zing oilangni buzding. O'zing barbod qilding. Shunday mehribon qaynanang. Shunday yaxshi ering bor edi. Nimalar qilib qo'yding? Hoy havasga uchib. Butun hayotingni barbod qilganingni tushunyapsanmi sen qiz? Oyi, balki hammasiga vaqt kerakdir. Axir Bobur akam meni qanchalik yaxshi ko'rishlarini bilasiz-ku. Meni ko'rasiz, ular meni kechiradilar, albatta kechiradilar. Hali oilam yana tiklanadi. O'chir ovozingni. Tiklanarmish. Endi tiklanmaydi. Tiklanib bo'pti. Bilsang, hech qaysi erkak xiyonatni kechirmaydi. O'sha bilan hamma aybi menga to'nkapti. Sharmanda bo'lgan men bo'ldim, oyi. Nahot Bobur akam men bilan ajrashsa? Axir homiladorman, buni qancha kutgandilar. Ey, ahmoq qiz. Qilig'ingni qilib qo'yib, endi bola bilan eringni ushab qolmoqchimisan? Hech qachon. Erkak kishini bir ko'ngli qoldimi? Tamom. Buni ustiga ayb senda. Hamma ayb o'zingda. Ey Xudoyim, hechlarim kuyib ketdi. Nimalar qilib qo'yding?